boshga foyda, qon tomirlariga foyda, qon aylanishiga, bosh og'rulariga qarshi. Sochchi ham o'stiraveradi. Chochgan erkaklar sizlarga tavsiya. Choch to'kilayotgan erkaklar, choch to'kilayotgan ayollar. Kallaga foydasi yo'q, lekin. Yo'q, lekin. Bo'l. Yaxshi, lisi kallaga foydasi yo'q. Sochini o'stirmaydi. Ha, o'stirish mumkinmi? Ko'ktosh shifo sanatoriyasi. Suv bo'yida. Butun boshli basseyn va sauna bir o'zing uchun ishlagandi. Special. Ko'ktosh sanatorium. Ko'ktosh shifo sanatoriyasi. Davolash protseduralari bilan birga. Havosi ham zo'r. Peyzaj, vitkesi, yaxshi gap yo'q, ayniqsa tunda.